Namıdan. Ana yanda Anvarca Ahunup'ta namıdan. Ahunup'ta o dönem git orada bizi. Siz de bu hayırlı işke ibadet kemanasız azizlerdi yani. Oşa musafirdagi hamma opa singillar nomidan g'ish ketdi mana bismillah. Bizingda himoyangda kechasi yukunda o'zingizni saqlagin. Sallallohu alayhi va sallam qihi Muhammad va ala alihi va ashabi ajmain bi rahmatiki. Barakalloh taqob. Qachon bilib qoladi dedi. Frankl keladi. Ya rahmat rahmat. Kesirlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nega qanaqa hol? Shetda YouTube'da ko'rib qoldik videosini. Bitta ko'rdingizmi hatto? Ha. Ko'rib hasharchilar kelishsin deb turganiga keldik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz İqra Uz kanalını kuzatayotgan musafirdagi ve yakındagi azizlerimiz, aka ukalar, opa singillar, siz azizler bilan g'oyibona bo'lsa da didorlashtirganimizdan judayam judayam xursandmiz. Mana ko'rib turibsizlar, ishlar o'sha proyektdamiz 8 jannat darvozasidamiz. Mana ko'rib turibsizlar azizlar, ishlar judayam avuj olgan, Allohga shukr. Mana bu yosh yigitlarimiz keptilar, mana chiroyli chiroyli ishlar bo'lyapti. Bizdan tashqaridagi ishlarni mukammal bitirib keldik, alhamdulillah, yaxshi qolgani. Mana hozir birinchi hashar bilan bo'lgan joyga sesma quyilyapti. Xohlasa ikkinchisiga ham sesma quyib olsak, bizda birinchi niyatimiz o'sha to'sinlarni tashab, tomni yopib, shu bilan birga tom yopish bilan birga suv ham tashash maqsadda bor. Keyin undan keyin montaj, birinchi o'rinda biz hozir niyat qilyapmiz, bosqichma-bosqich to'xtamasligimiz kerak. Montajini qilib yuboramiz. Montajni qilgandan keyin suv ham ketaveradi. Ana shunday qilib to'xtash yo'q endi azizlar, duo qilib turasizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. O'tinlarmikan bu? Vassaga. Vassaga ketdi mana. Alloh rozi bo'lsin ehsonchilardan, ehson qilganlardan. Mana bu yigitlar qaytdan ekan bu yigitlar. Qani, hormanglar. Alaykum assalom. Ha, polvonlar. O'zimizni Mirzavoddanmi? Qani polvon? Ey yashasinlar. Barakalloh, barakalloh. Alaykum assalom. Ey hormanglar. Ey yashasinlar, barakalloh. Ismingiz nima edi sizni uka? Behruzbek. Behruzbek. Ha, barakalloh. Qanday keldingiz? Qanaqa hol? Shetda YouTube'da ko'rib qoldik videosini. Bitta ko'rdingizmi hatto? Ha. Ko'rib hasharchilar kelishsin deb turganiga keldik. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kelganingizdan xursand mısınız ya? Ha, xursandman. Yaşa, yaşa. Barakallah. Chetda uyuqlar bor ekan, o'shani eshitib hasharga keldim mana o'zimiz xohlab. Barakallah, rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. O'zimiz uchun. Savobimida dada. Necha yoshsiz? 14 yosh. 14 yosh. Alloh razı olsun. Mana azizlar eshitdilaring gapni. 14 yoshli yigitlar endi balog'atga yetishki yoki yetgan yoki yetmagan 12 da deydi. U 12 eng kichkinasi. Balog'atga yetgan eng oxirgisi 15 gacha yetadi. Ehtimol 13, ehtimol 14. Buni shariy hukmi bor. Mana endigina mana shu balog'at ostonasida turgan insonlarni mana shunday kelishligi ham har qanday insonni qalbiga ta'sir qiladi. Ularni e'tiqodini ko'ringlar, e'tiqod. Uylarda ham bunaqa ish qilmaydi bular. Alloh rozi bo'lsin. Ta'lim tarbiya bergan ota-onalar agar bizni ko'rib turgan bo'lsalar, Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik ta'lim beribsizlar, tarbiya beribsizlar, xalqqa manfaat yetkazadigan farzandlardan qilib qo'yibsizlar, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizlarga ham, Alloh rozi bo'lsin. Ishlaring omad, Alloh kuch-quvvat bersin. Xorlangmi? Ey, yashasin. Qalaysiz? Tuzimisiz? Ey, barakalloh. Xormang, va alaykum assalom. Apalabga zo'r o'rnashdi-ku. Ana xon olib kelib berdimi baqa? Olib kelib berdi ertalabda. Ha, yaxshi bo'pti. Ikkita tashadimi? Nechta tashadi? 1.5 ta. 1.5 ta bo'ladi, ha. Qancha ketdi? Yaxshi bo'p.
Suda ana şlenkeden ne kadar yapsalar mı? Tuhpas rahat. Tuhpas? Ya şlenkeden bana. Ağdan tatlı yapsalar mı? Bazı onu eski buçkağımız var, düşenmişler. Ha. Yolunu kılışımız gereken de. Kesirler, assalamu aleyküm. Aleyküm assalam, kesirler, kesirler. Allah razı olsun. Ye, vay vay vay. Peki. Ya salam olsun. Sizi görmeye. Maşallah. Maşallah. Allah razı olsun. Gelinler, hariyeler. Selamat mısınlar? Ahvallahınız yaşlı mı? Hammalar. Şartlar zor mu? Hani gelin. Sekin. Ya Rabbi. Bismillah. Ben yürüyüler çi kızlarım. Raşit ke sekin. Hilorsunlar çi. Koray ke sağlıkız yaşlı mı? Ya Rahmet. Sağ olasın. Bana kop koyma. Çerçemezsen. Hani? Sekin. Elhamdülillah. Yaşı geliyor aslanım. Sekin. Tinçin. Kesiz. Ya çıkalım. Çıkalım. Yanmayın oturalım. Bismillah. Yo bismillah. Ya Rabbi. Bismillah. Yaşı geliyor. Estaizu billah. Rabbi enzilna munzana mübareke ve ente khayrul munzilin. Basıp giden her bir kadem olayıp durgen nefeslerine ibadetlerinin acirlerini ataqil. Anadolularga doim feyiz bergin. Dillardagi eng güzel, afzal, samimi, yaxshi niyat maqsadlarga yetkazdirgan Alloh. Xushkeslar, xushkeslar. Yaxshimisizlar aka? Tuzaymisiz? Ahvollaringiz zo'rmi? Siz ham ko'ramiz deb. Ye, kelishimiz bo'lsin. Ye, Alloh razı olsun, Alloh razı olsun. Rahmat. Madinani topdi deganda istabsa kelyapti. Telefon bormi? Telefon qilmasizlar-da. Telefon qilib gaplashdik akamiz bilan. Ha, yaxshi, yaxshi. Tuzaymisizlar o'zingizlar. Rahmat, alhamdulillah aka, rahmat, Alloh razı olsun. Oylalar tinchmi hammalar? Qizlar, ana qizlarimizdan siz duoingizni olamiz, ko'ramiz deb. Barakallar. Ye, rahmat, o'zlaringiz yaxshimisizlar? Yaxshimiz. Yaxshimasdan, ye, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar. O'zgacha bilib qoladi dedi. Frank qilib kelaylik. Ye, rahmat, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ikkamiz shu yo'lga chiqqanimizda so'radik, qaysi tomon dedi, men adamlar dedi, buni yarini so'rab-so'rab kelyapman. Ay, rahmat, rahmat kam bo'lmanglar. Nishancha joydan kelibsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Sizni ko'rgisi kelib. Rahmat, rahmat, rahmat. Ashasi ko'rgan bo'yi ko'rishamadi qaytsiz bilan, lekin har kuni videolaringizni ko'rib borishadi. Rahmat, rahmat, rahmat. Ishlar bo'lyapti mana. Ha, Xudoga shukr mana. Anchagina o'zgarishlar bo'lyapti mana. Ancha boshlandi. Lekin sekin. Yo'qlarda mana g'ish zavodlar. Ha, g'ish zavod bor, g'ish zavod. Bu yerda yaqingiz. Ha, albatta. Ustalar xorma charchama ishlashyapti. Ha, ustalar ham astaydil olishyapti, Xudoga shukr. Kecha kechqurun havo endi bir yomg'ir yog'yapti. Ha, ozgina yomg'ir yog'di. Yomg'ir. Nima bo'lamdi ekan dedim, yo'q, yaxshi. Ish qilib Alloh kunlarini berib tursangiz, tomlarni. Tomlarni yopib olsak, marra. Keyin bu yoq ishlar ichkarisi bo'lib boraveradi, o'shanga harakat o'zi. Avvalgi katta boshlandi bu ish. Videoyingiz eshitamiz, odamlar har kuni uyga ham bormayapmiz deganlaringiz eshitdi. Rahmat, rahmat, rahmat. Uyga olib ketgani keldik-da. Bo'lyapti ya. O'zi uydan ko'ra bizga ekspress ketamiz. Kelyapmiz da. Rahmat, rahmat, Alloh razı olsun. Assalomu alaykum qiroz obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Musofir yurtda yurganlar, aka-uka opa-singillarimiz. Charchamasdan ishlayapsizlarmi? Nimatda rahmat sizlarga. Boshimiz yerga yetguncha ta'zimdamiz sizlarga. Mashi qor akamizni qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Boringlarga shukr hammanglarda. Rahmat rasul. Doim sog'-salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin. Qani endi yangiliklar, nimalarda kecha ko'rdim haligi tuyoqushlarni yana bir eslab. Kecha esladim. Ha. Biz ashidamiz biz ham. Ishga kirib olganmiz, boramiz, kelamiz, o'rnimizda mana qilib. Boradi deb bugun chiqib kelaverdik-da qora aka. Qoyil, qoyil. O'shancha joydan. Alloh ham qo'llab-quvvatlasin qora akamiz ham oldiga bir bormasak bo'lmaydi. Rahmat, rahmat. Xudo xolasa sizlar qadamlar endi. Zo'rib ketadi endi mana. Bizlar jannat eshigiga kelyapmiz deb keldik-da. Rahmat, rahmat. Sog'indik sizni, duolaringiz sog'indik, o'zingiz sog'indik. Rahmat, rahmat, rahmat shunchalik e'tibor uchun. Alloh rozi bo'lsin. Biz endi shu yerda boylanib qoldik. Kecha juma bo'lgan ekan, jumaga ham arang zo'rg'a yetib. O'rganib qolib shu yerga doim shu yerda bo'lib. Mana imonli qabr obunachilari ham
doim gapirishadi, boringlar. Boringlar deb ko'p yozishganlar. Kommentariyalarda yozishadi, bormayapsizlar dedi. Assalomu alaykum. Yo'q, assalomu uchun yo'lga chiqmani vaqtida bugun tavakkaliga Allohga omonat deb toppa to'g'risi. Akamizni ko'rmasa iloji yo'q. Rahmat. Mana dokumentimiz mana ikkovi yonimda o'tiribdi qizlar. Ha, toppa to'g'ri. Dokumentlar. Eng katta hujjat, ha? Hujjat. Ashuncha keldik, obunachilar ham bir gapirdi, obunachilarimizga. Ha, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz iymonli qalblar ko'rsatuvini kanalini doimo kuzatib kelyap turgan va hozirda ham kuzatib turgan aziz obunachilar, aka ukalar, opa singillar, barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Muqoriya singillarimizni qo'llab-quvvatlab kelyapsizlar, barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Mana biz to'g'risi juda ham bir hajolatda turibmiz, o'shancha joydan kelishlari bizga yana bir xursandchilik. Alloh rozi bo'lsin, shunchalik yo'l bosib kelishibdi. Qadamlariga, olgan nafaslariga Alloh taolo katta ajrlarni ato qilsin. Anajonlar doim sog' bo'lsin. Qo'ylarda yaxshi kunlarda xizmatda turishlikni bizga ham Alloh nasib qilsin. Mana hozir aytganlaridek 8 ta jannat darvozasida eshigida bu shunaqa deb nomlangan. Haqiqatdan ham o'zi birinchi 6 ta edi aka. Allohning qudrati bilan anchagina yana ozgina nimamiz ham qoldi. Rosa 8 ta chiqdi joylarimiz. Bu Allohning hikmati bo'lsa kerakda o'shanaqa nomladik endi. Yaxshi Alloh. Xolosa bu yerda endi aniga yetgandek uysiz yetimlarni ko'z ostimizga olib qo'yaverdik, qiynalib yurganda, nimada tortayotganda, o'shani xudo xolasa. Bugun bu yil qishda endi qiynalmaysizlar deb avvalgi nimada va'da beruvdik. Mana endi Alloh yetkizsa o'sha kunlarga, qishni shetda bemalol qishlashatdi, xudo xolasa, inshaalloh. Razi bo'lsin. Bu ham katta ish, domlaning o'zi katta ishi boshlandi. Katta ish ekan haqiqatdan, to'g'ri. Allohim kuch quvvat bersa, obunachilar qo'llab-quvvatlab tursa, inshaalloh bo'lib ketadi. Inshaalloh, inshaalloh. Sizlar duo qilib tursalar, inshaalloh. Mana qori domlalar, gaplashinglar endi mana. Boraylik, boraylik, ko'raylik. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, rahmat, rahmat. Shunchalik e'tibor berib, shuncha ishlardan ortib, rahmat kattakan. Juda ham xursand bo'ldim. Kanallar ham ketyaptimi yaxshimi? Sekin-sekin bo'lyapti. Yashasinlar, yashasin. Bir-ikki nimada ko'rib qoldi, hali final nimalarda, Anvar aka nimalarda, finallarda, keyin ikkita joylarda. Hali Temur xotinnikiga borish. Temur xotinnikida. O'sha xalda ko'rdik, keyin Dilmurodni bola o'shagandami? Ha. Unda ham bir. Hoji akamiz sanatoriyasiga borishlar. Testiga boradi. Ha, ya. Ziyorat qilgan o'sha yerlarga ham borib kelishdi Dilmurodjon azizlar. Chiqqan joni sog' bo'lsin, billar yaxshi qizlarimiz zerikib qolmasin. Yaxshi yigitlar ular. Hozir qayerda ish boshlabdi ular? Nimada qilgan yo'qmi hozir mustaqil ish? Ko'rinmay qo'ydida unaqa. Eshitmadim, men nimada bitta bemor bor edi, o'sha kasalxonalarga olib borib yotqizish to'g'risida yurgan videosini ko'rdim. Ha, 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 yaxshi. Hatto yangi proyektini nima? Yangi proyektni ko'rmadingmi? Boramiz, boramiz deb. Ko'proq kapadagi oiladagi opaga yordam berib, bansaga shu deyo, ashu yordam berib. Ha, yaxshi, yaxshi. Ajrimlariga yordam beryapti endi. Hmm. Ashu ishlari bilan yurib. Hozir avval Anvarjon aka hamma bitta qilinardi-da. Hozir odam murojaat ko'pligida hammaga alohida proyekt bo'lib berishdi. Hatto uni Qoraqalpog'istonda ham qilishdi. Ashu Qoraqalpog'istonda aka o'zi yolg'iz. O'zi qoldi. Endi iloji yo'q shunaqa bitta-bitta bo'lishib. Navog'da Boburjon alohida boshlagandi, Dilmurodjon, San'atbek hammasi alohida. Xatam bilan nargiz. Ha, xatam, ha, ular ham. Chunki murojaat o'cha ko'payib ketdi-da. Ko'payib ketdi. Usmonjon ham tugadi deb bo'ldi. Ha, Usmonjon ham pardon deyapti. Da qattiq tashadi-yu. Hammalari ham ish qilib qo'ldan kelgancha elga xizmat deb yordam berishyapti. O'zi ham qilsin. Ko'pchilikda duolarini olish. Albatta, albatta. Yaxshi bo'lsin. Zamashingizlarda orqalaringizdan qolmaylar deb sizlarni yetalab. Rahmat, rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Qani endi obunachilarimiz ko'paysa, safimiz kengaysa, keyin albatta, albatta. Zamashiga ajoyib. Allohim kuch quvvat berib,
proyektlerde iştirak etsek. Allah razı olsun. Kızlarımın başçılığı da kızlarım. Ha, kapılayı da hala. Narsalarda her şey tayarlaşıp yürütürsem, bana sporluklar da gelirler. Yaşasın, yaşasın. Daha olasın. Daha olasın. Başkınlar gitkisin, safımız kengey ve obunacılarımız kengeyse. Daha olasın. İnşallah, inşallah. Razı olsun. Diyen kursan mı var yine ki? Sopurlar bu arada. Otursunlar, otursunlar. Hazır numara kılışan. Oturursunlar. Orada domlar, kovun tozlar bu arada indi başka. Aşitte, hemen de hazır numara kötü yapız. Daha olasın. Bakayım ne posa. Bul. Otursunlar. Ben yengeliler indi özlerde. Teşlik, yengeli şu işler varıp gelip yürüpüz. Tuyak işte tuhumunu gördüğü damla. Ta küçükken aslında yanmışlar durulgen eken. Ta küçükken tekette. Keçe korup videonu o şey haline geçeceğini. Bir kızıkım, numakım. Keçe oylu oldum sizlerde. Allah'ın kudretini. Bugün görüşüp durup biz. Ağır bu lakin. Keçe geçeceğine gelin. Ben İgesiyem kızlar göbarıp şu tuhumda kokur verin. Yani. Maşallah. Demekli oldu. Atkeli bunlar git hapşırdan. Bana kızlarım kokur ile. Kötarıp görürdük. Ağır bular ki arası. Kötarıp. Bostiyem kalan bular. Kalan ha kalan kalan bular. Ya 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 ağırası. Kalan demekli miyle? Ne oldu? Bu sekste oylarını özleri bilişem damla uykul verildi. Yok özleri bilmiydi, köp sır. Ya Frank'a kendi damla bu. Bittası ge bildirdi kendi ilacı yok, bittası ge. Çünkü bu en çoğaldın. Final arasında kısıklısı geliyor. Final umumun başka çoğaldı. Bilmiydi. Yetti tası bilmiydi. Bu sekizin birincisiyen bilmezdi yok. Şimdi bari bilme kaldık. Çünkü o şey bitti. Joyla genimizden bir atlayalım, video yamkı genimiz. Ya bunu açılalım. Şimdi bari hal ahval sorup nakli yaptırdık. Şu etraftan, her hal şeyden ha. Birbirini tanımaydı bunlar. Yok yok, umumen birbirini tanımaydı. Hamması yanma yan böyle yaptım. Hamması yanma. Hamması yanma kagı. Kapışken. Bir de mahalleki hoşagen joy böyle yaptı. Şuna kabul yaptı. Kartejler hoşan kurul yaptık yan kızlar. Hı. İki sotili kartejler bular diyor. Dört sotili yani. Dört sotili. Kattar ağa iken. Dört sotili yani. Hamması aşı sakistası birbirine koştuğunu bir de mahalle bularken. Şuna kadar şimdi şimdi. Bir de mahalle bularken. Bunlar şimdi oyla mı indiler? Oyla ular. Ha. Nime? Yerler yoklayken. Çünkü yetim şartı da otası ötken de yetim dedi ya şeriyette. Bu şey yaşlı giden emelerde kalken. Hoparlardı o zaman. Şu an için yani nazaratını yamayın da şunge okşap şeriyetken maslap kılıçke hareket kıldık. Köçe tamamen diraza koymadık köçe tamamen. Portuçke koyduk. Köçe tamamen. O tamamlarda dirazalar var ki etki bir de köprük kımakçımız. Aşetki bir zamanı. Aş doğru yolda doğrusundan köprük kımakçımız. Şimdi köprükke indi yaratıkçılar başkaları yaratıladı. Şimdi bir darvaza okşayanlarsa tos koyduken bir kırıp çıkarmaydıken koymakçımız. Ki yani nazarat kameralarını yapıp koyamız yani telefon gibi olur. Uzlarımı büyüdüğüyle kirip çıkıyor. Ha kirip çıkıyor adı. Uzun kuluf geldi bir koyamız. Uzlar şuna akılıp. Şimdi aşı sakiste böyle diyen bursa. Hamaki bir de doğru uzun böyle yaptı. Kat da doğru uzun. Ha numaralardaki uzların uyuge Allah'da. Uyuge Allah'da. Bağlayam şuna kabul edim. Şimdi yani ki kuluf geldi. Hamaki bir hanadan mı? Yok yok bir hanadan. Hazır üç hanadan. Bitti mihmahana. Ortada ispani. Yine bitti uzun rakette. Zalga okşayan, ki ayvanı bile. Ayvanı bile. Ki agarotu. Ki agarotu, acatkana, ki ana kademeler yiyem. Uçak, tender, hemmesi bile. Mükemmel. Ki turala tamamını uğraven bir amız. Aylantırım. Aylantırım. Hemmesini ki Allah'ı da kılıp, daha olası. Allah'ı da kılıp. Allah'ı da uğra verirlerdi. Halika çetillerde üyler bulardı. Bitti mahallanın içinde kirgen iki tamamı üyümdü. Çıraylıklı aspallar kılıp uzun karat çıraylıklı gelin. Bak olası bu çıraylı buladı.
Çünkü bir etken her kança kısa bulur yedigen. Albatta. Bir gün bir ağulanıp gitse acımaz. Ha inşallah yani. Ağulanıp gitse acımaz. Şimdi bizde başkaca niyetimiz bu arada indi hazırca. 14 tane makam akçıydık aslında. Adalet bulan o şey. 12'te vilayet, Qoraqalpog'iston, keyin Toshkent şehri var, 14'te hudud var. Şalarda her birden bitteden opki mahçıydı gözü. Şimdi Xudo xolasa, Allah nasip kısa yine iller geç, beraber onu kılamız. Şimdi her bir vilayetke barıp, en kâmide 20 gün bir ay vaxt getirdi, ona kadar imkaniyet meselesi bizde çekilengen çıkıp yeti bulmayabdi. Şu niyet tıkılıyordu, şimdi şetke salıp, o şalarda mihmakıl şetke opki sayımını digen niyetlerimizden var. Yani Xudo xolasa, Allah küçük vat versen. Sonu köpeği olursa şayollarga, bollarga böyle işler çıkar işler. Elbette, elbette. Yani, onu hemmasın. Uşağını koyulup durup bizde o zaman bir yola. Çivarçiliği asıl olsan ayollarga, çivarçiliğiler, sihler oç bir. Bir yola biz keyinchaliginiyam hisobini olyapmiz. Bu bollarni oliygohlarga joylab, shuni nazoratdan chetda qo'ymay, ularni ham yaxshi-yaxshi bir xalqimizga xizmat qiladigan qilib tarbiyalash niyatimizda bor. Endi bir marta berib, uyqurib berib shu bilan yo'qib ketaversak unda bo'lmaydi. Bir yola oxirigacha olib borsak shuni nazoratga olib. Nazoratini qilib, boshqa qilib, Alloh va so'rab. Endi bu yerga olib kelib joylashtirgandan keyin bularda kim qayga borib ishlaydi, ashunisi ham. Ha, o'shani hammasini hisobini oldik, Xudo xolasi. Kim u qayga borib o'qishga kiradi, maktabga kiradi. Albatta. Hammasini hisobga. Juda go'zal bo'ladi agarda, ishingiz chiroyli etib bu 8-tadan keyin yana davom etadi. Ha, davom etadi inshaalloh. Duo qilib tursalar, bizning niyatimiz shunaqa. Obunachilar qo'llab-quvvatlab tursa, Xudo xolasa. Bizda ichimizda hech sir turmaydi-da, Alman akamga o'xshab oxirgacha nima qilamiz, aytib qo'yaveramiz obunachilar bormiz. Farang qilishim yo'q, boshqa ham yo'q. Obunachilar ichida agar ko'rayotganlar ham bo'lsa, bular ham xabardor bo'lgandir. Nimadan? Uylardan. Yo'q, u menimcha bilishmaydi ular. Bilishmaydi. Chunki ko'pi internetdan uzoq, nimadan uzoq, ijarama-ija odamlarni qoshqovog'iga qarab yashab kunligini zo'r qotib, ko'pini kafil obunachilar o'zi ham ko'pini nima qilib bir marta ko'rsatganmiz yo ilg'agan bular. Obunachilar zirak bo'lsa ilg'agan. Ko'pini bir marta ko'rsatgan, qayta bormaganmiz o'sha joyga. Lekin o'zimiz o'sha kafilligini qilib, pinxona ko'proq nima qilganmiz uni, hol-ahvol so'rab boshqa qilib. Katta Frank bo'lar ekan. Ha, inshaalloh boshqacha bo'lar. Ham juda kattasi bo'lar ekan. Inshaalloh. Hali bu yillar ikki tomon uy olib, yo'llar asfal bo'lib, bular pardoz berilib yopilgandan keyin juda umuman boshqacha, umuman boshqacha joy bo'ladi. Bu xolasi juda go'zal joy bo'ladi. Ashkunlarga yetkizsin, davom et. Amin, amin. Xudo xohlasa finallaringizga kelamiz. Ke, albatta, albatta, sizlar kelmasalar ham bo'lmaydi. O'zi kelmagan odamlar ham Qirg'izistonlardan ham kelib ketishyapti-da, shu darajada shu Xudo xohlasa mana shu ulug'larda qancha qadam mana shu yerga yetaversa fayz kirib boryapti-da, borgan sari. Hali o'zimizda ham mehrimiz tushib qoldi shu yerga. O'zi quruq yerligida o'zi mehrimiz tushib bo'lgan bu yerda. Qancha odam ko'p kelsa fayz bo'laverar ekan-da. Har bir odamni o'zini o'rni bor ekan, o'zini bir fazilati bo'lar ekan. O'shanda qancha qancha odam ketgan, yana sizlar ham kelinglar, Xudo xolasa yana ham fayzli bo'ladi. Hozir qizlarni bitta boshlig'iga jo'natib yuborib, men ham mashada yengishib borib, siz bilan billa olishim kerak, shunaqa niyat qildim. Rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Oboldingiz o'zi kelyapti, do'radi har doim. Mashallah. O'zi oboldingiz aka, o'sha niyat bilan o'zi 10 kunlik savobi ajri beriladi. Qamishga tushib olib, yeng ayadi shimadalab qamish o'rayotganingizda ilo osha oldingizga kelgim kelyapti. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat shunchalik. Mana hasharga chaqirdingiz, bir ustalar kelsin dedingiz, kerak yordam bo'lyapti. Alloh rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Endi uzoqdan ham ko'p ustalar kelishi begajacha qiyinroq ham. Ha, shunaqa, shunaqa to'g'ri. Agar ustalar bo'lsa hamma yo'q bor ekan, qum bor ekan. Hamma yo'q bor ekan, shipillar mana tayyor. Tayyor turibdi. Egalarini kutib turibdi. Kimga nasib qilar ekan. Shart tom yopadigan ustalar kelsa, tezroq tom yopsa. Nimalar ham tayyor bo'lib turibdi, to'sinlar ham, hamma narsa tayyor. Hozir shundaycha yopib yuboraveradigan sharoit bor, faqat ichki kuch. Mana shunaqa. Tezroq duvolni ko'tarib, sonini ko'rsatdi. Bizni qo'rqqanimiz shu ob-havo injiqlik qilmay tursa, endi bilib bo'lmaydi-da, hozir avgustda o'zi yarimidan o'tyapti mana. Yozda ham oxirgi kunlari qolyapti. Endi
Şunga endi kuzda ob havosi o'zingizga ma'lum endi. Qanaqa holat ularda, qanaqa yo'q. Shunga xavotirimiz shu. Tezroq tomini yopib olsa, yog'dan cho'chimaymiz. Avom ketaveradi sekinasta. Biz shashilganimiz shu. Ustalarimiz nechtadan g'ish uryapti endi bir kunda? Endi ustalarimiz shunaqa. 4 kunda bitta uyda agar ustalar ustalarimizni sanog'i ham ozda, 4 ta odam. To'rtta mi? To'rtta bo'ldi. Nargis 3 ta. 2 ta guruh. 3 ta bilan 4 ta. Kamda endi bu. Nechamasi 6 tadan bo'lsa ham o'ta tez ketadi. Bu ustalar qayerda yashaydi? Shetdan-da shu mahallada. Mana shu mahalla. Birinchi uyimiz hashar usulda bo'ldi aka, birinchi uy. 16 bu. Ha, birinchisi. O'sha. 5-inchisi ham hashar usuli bilan bo'lyapti. Kechan Namangandan kelishdi. Ha, narigini. Ha, narigini. Hasharchilarga alohida qo'yib qo'ydik-ku. 5-inchi bo'ldi. Ikkita aka kelib shetdi yotishib, ikki kun qorashib ketishdi. Tanjoni sog'usi, tanjoni sog'usi. Ha, andijonliklar juda peshqadam. Namangan, andijon. Alloh rozi bo'lsin. Hozir ham bitta opa kelishdi Paxtaobod tumanida. Iroda opa bor ekan, sizlarni iymonli qalblarni doim kuzatib, salom etishdi. Salom. O'zi ko'rishib ketmoqchi edi, o'g'illarini majlislari bor ekan. Shunga shoshilib ketdi. O'zi rosa ko'rgilari keladi. Be kelishdi, bildimi? Bilishdi kan ekanda. Demak, aytgansanglarda, nimada? Yo'q, o'q aytdim. Sizlar aytyapsizlar. Endi qizlar bo'lmaganda men qolardim qora. Sizlar mana shu yerda billa-billa. Rahmat, rahmat aka, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Bir bag'il loy tashib bersam ham xursand bo'lardim. Rahmat. Sizlar qo'shilganida. Sağ bo'lsinlar. Endi nima ham bo'lmayapti. Sal pom-pom qilib borardilar endi sekin. Sizlar shunday jo'natib yuborgani. Yo'q, yo'q. Sizni ko'rdik, boshimiz osmonga yetib boraqa. Rahmat, rahmat. Mana qizlar ham suhbatingizni oldi, gaplashdi. Sağ bo'lsinlar, rahmat. Sekin xudo xolasi yo'llar aka, bilmayman endi sekin ketgunimizcha ustozni ham oldiga bir ko'rib kirib o'tamiz ularni Anvar akamiz oldiga. Ha, ha. Yo'llar aka. Juda ham yaxshi. Qizlarim mashinada ketaveramiz, mashina qarab, Tanjonga qarab. Yo'lingiz aka, ziyorat qilib kirmagan joylarga kirib sekin. Xudo xohlasa tugatib olasizlar domlar. Inshaalloh. Finalga qiz bo'ladi. 8 ta o'yin. Har birini ko'zini baylab olib kelishi bega ko'z. 8 ta. Bittadan olib kirishadi-da bo'ladi final Xudo xohlasa. Juda ham boshqacha bo'ladi. Xudo kunlarga yetkizsin domlar. Yetkizsin. Qancha uyga kirsa xursand bo'ladi, bu yerda. Aslında 8'de insan korsandılar. Aziz abone doldu siz hem ki yüz yorum olan doldu. İnşallah. Aşkımlar yetkisin bu yüze katta final buladı bu. İnşallah. Eğer bir tek anıdan bu yana bu kadar oran tutup kapşır bu yana bulardı. Doldu bu masa bizge dua kubiyorsun. Qayta uğradılar amin. Amin. Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala rasulillah, sallallahu aleyhi ve sellem, mihriban Rabbimiz, ulu aylar, muharram ayni, feyizlik küllerde, ikhlas-ı etikadlar bilen, anıslardan, şunçeri bir muhabbet bilen, basıp giden kademlerine bihsab acirlerinde ata kıl, anadarlarını daimi feyizlik kıl, barakatlik kıl, Parvardigora dillardagi eng go'zal niyatlarini so'raganlardan ham ko'ra ziyodaroq holatda o'zing yetkizdir. Mustajob aylagin duolarimizni. Taraflarda yashab o'tib ketganlarni o'zing rahmatingga ol. Akamizni ham, opamizni ham tanijonlarni salomat qil, farzandlarga bosh bo'lib, yaxshi kunlarda duogoy bo'lib, ularning rohatini, kamoli ehtiromini ko'rib, ko'zlari quvonib yurishliklarini Alloh o'zing nasib et. O'z singillarimizni ham ilmlarini ziyoda
Xotiralarni yanada mustahkam qilib, dini islom uchun ko'p yillar salomat bo'la xizmat qilishliklarini Alloh o'zing nasib et. Baxti to'liklarni o'zing yuqori qil. Parvardigona, kalomingni nurini xonadonlardan hech o'chirmagin. Dunyoda bir qilganing singan oxiratda ham hammalarimiz jannatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning atroflarida jamlanishligimizni o'zing nasib et. Mana bu joyga bu azizlarni faqatgina seni roziliging iltigan parvardigona har bir bosgan qadamlarga ibodatlarning ajrlarini ato qil. Shunday muhabbat bilan keptilar parvardigona. Mana shu maskanlardan quruq holatda chiqarma, duolarimizni qabul ayla. Daraja va martabalarni yuqori qil parvardigona. Uzoq umrlar, baxtli, saodatli hayotlarda qoim bo'lishliklarni o'zing nasib muyassar aylagin. Hammalarimizda ham o'zing rizolingga muvofiqan hayot kechirib, qiynalganlarga yordam qilib, hammalarimizni dunyoyu oxiratda yuzlarimiz yorug' bo'lishligini o'zing nasib etgin. Dunyoda birga qilganing singan oxiratda jannatda ham Rasululloh alayhi salomning atroflarida jamlanib, jamoningni jannatda ko'rishlik maqomatini hammalarimizga o'zing nasib et. Bizlarni gunohlardan, ma'siyatlardan, zalolatlardan panohingda o'zing saqla. Bizlarni o'z holimizga tashab qo'yma. Tepalarimizda yuzlanib turgan balolarni, sinov va imtihonlarni tepalarimizdan tez fursatlarda o'zing daf qil. Va sallallohu alayhi va sallam Muhammad va ala alihi va ashabi ajmain rahmatika. Xush kelibsizlar, rahmat. Ajodasiz, sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat sizlarga ham. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, rahmat. Domlajon, yana bitta iltimosim bo'ladi. Bu yerda obunachilarimiz bor, farzand talablarimiz bor. Ko'pchilik kommentariyaga yozyapti, farzandlarimiz imtihonga kiryapti. Duo qilinglar deb kelgan musofir yurtda yurganlarimiz bor. Ashlarni haqqiga ham chiroyli duo qilib beramiz. Amin. Ya robbal alamin. Mana qancha obunachilar, hammalari niyatlari xolis. Hammalari ko'plari olis masofalarda yuradilar. O'zingni erkatoy bandalaring bo'lib yuribdilar. Bularni safardagilarni, doim safarlarini xayrli qil. Rizqlariga o'zing barokatlar ato ila, mablag'larni o'zing ziyoda qil. Sog' salomat xonadonlarga kirib kelishliklarini ta'minayla. Qancha farzandlarni imtihonga oliygohlarga hujjatlarni topshirib imtihonni kutib turibdilar. Hammalarini xotiralarini mustahkam, zehnlarini o'tkir qil. Imtihonlardan salomat o'tib, barchalarni ilmi tolib degan buyuk unvonga ega bo'lib, hammalarini yuzlari yorug' bo'lishligini o'zing nasib et. Oliy ne'mat so'rayib turgan farzand talabidagi turganlarga o'g'ildir, qizdir zurriyotlarni ato qilgin. Farzand borasida ko'ngillari xotirjam bo'lishligini ham Alloh o'zing nasib et. Barcha obunachilarimizda dillardagi, tillardagi go'zal niyatlarni afzallarga o'zing yetkazdirgan, ularni o'zingga omonat qildik. O'zing hifzingda, himoyangda kechasi yukunduz o'zing saqlagin. Sallallohu alayhi va sallam Muhammad va ala alihi va sahbi ajmain rahmatika. Barakalloh taqabbal. Bismillahir rohmanir rohim. Muhtaram aziz aka-ukalar, opa-singillar, Iqro'us kanalini kuzatayotgan muhtaram musofirdagi va yaqindagi azizlarimiz, Alloh barchalaringizdan rozi bo'lsin. Mana ihsonlar kelishlikda davom etyapti. Biz biron qilishlikda xohlagandik. Mana shu eshik rom masalalarida peshqadamlikda xohlagandik. Shu sabab bilan mana Alloh rozi bo'lsin. Birinchilardan harakat qilishadi, doimo muntazam harakat qilishadi. O'zlari asli vodiylik. Hozirgi kunda Avstraliyada xizmatda turibdilar, opamiz borlar. Doimiy ustalarda yaxshi bir xayrixoh bo'ladilar. Proyektimizga be'tibor bo'lmaydilar. Bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, opa, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Mana 350 dollaringizni kecha juma kunida yetib kelgan Oybekjon. Kechroq kelishgandi, chunki juma kuni to'polon bo'ladi, shanba yakshanba dam olish kuni bo'ladi. Mana hozir Alloh rozi bo'lsin sizdan ihsonlaringizni 200 dollarini, mana 200 dollarini Rom eshikka jo'natgan ekansiz, Alloh rozi bo'lsin. Yana 100 dollarini ko'prikka, xudo xolasa boshlaymiz. Mana 100 dollar alohida ajratib qo'yamiz sizniki ko'prikka, xudo xolasa. 50 dollari esa mana bu ustalarimizga taom, ya'ni oshga jo'natibsiz. Alloh ihsonlaringizni qabuli dargoh, ajrini ziyoda, talabi maqsudlarni eng afzallarga yetkizsin. Yana Mirzobod qishlog'i bor. Mana shu turgan joylarimiz Mirzobodga qaraydi. Bir birodarimiz 100 dollar ihson qildilar, otalarini dardlariga shifo talabida va hamda ikkita blok suv va qovun torasi tashlab ketdilar. Ya ihsonlaringizni Alloh qabuli dargoh aylasin. Tanajonlaringiz doim sog' va salomat bo'lishligini Allohdan so'raymiz. Mehribon otajoningizga Alloh tez fursatlarda shifoi komillarni ato aylasin.
Yine bir birodarımız Qirqibolda qishlog'idan 100 dollar ihson qilganlar. Talab-u mahsullarni eng afzallarga mehribon Rabbimiz yetkizdirsin. Yana Qoroqchitol degan qishlog'imiz bor. Qoroqchitoldan Ahadjon degan birodarimiz 50 dollar ihson qildilar oilalariga duo talabida. Alloh niyat va maqsadlarga yetkizdirib, oilalari doimiy baxtli, saodatli oilalardan bo'lishligini Alloh azza va jalla nasibu miyassar aylasin. Yana Mirzobod qishlog'idan bir birodarimiz 10 ming rubl Ahadjon Xolmatovich nomiga qo'yilgan Sberbank kartasiga ihson qilib, otalari jarrohlik amaliyotiga kirib ketyaptilar ekan. Operatsiyadan salomat chiqishligi uchun siz u biz azizlardan, ya'ni musofirdagi Alloh azza va jallaning erkatoy bandalarining duolari maqbul bo'ladi deb azizlar duo talabida bu kishini ham otalariga Alloh azza va jalla shifoi komili atoylab, sog' salomat jarrohlik amaliyotlaridan o'tib, umrlari ziyoda bo'lib yurishligini Alloh azza va jalla nasib va muyassar aylasin. Yana Tojikistondan, asl holatlari Tojikistondan va hozirda Tataristonda yashaydilar. Bir opamiz bor ekanlar. 8000 rubl Ahadjon Xolmatovichning nomlariga qo'yilgan Sberbank kartaga ihson qilib, o'g'il va qizlarini haqlariga duo so'rayaptilar. O'g'il qizlari baxtli bo'lsin, solih va solihalardan, dini islomga, mo'min musulmonlarga, butun bir ummatga manfaat yetkazadigan salohiyatli farzandlardan bo'lib kamol topishligini Alloh nasib etsin. Yana Ziyodulloh birodarimiz bor ekanlar, o'g'illari qori bo'lishlikka harakat qilyaptilar ekan, poralarni, ya'ni har bir juzlarni ustozlarga sog'-salomat topshirib olishliklarini va oilalarga tinchlik, totuvlik tilab, siz u bizlardan duo so'rayaptilar. Alloh niyatlarini eng afzallarga yetkazib, o'g'illari hofizi kalomullohlardan bo'lishligini nasib va muyassar aylasin. Yana bir kishi onasini haqqiga duo so'rab, masjidimizga alohida shu yetimlarni uyiga qurilishga bir sabab bo'lib qolsin, ehson bo'lib qolsin deb 500 ming so'm ehson jo'natishibdilar. Mana masjid xodimlari olib kelib berdilar. Alloh ehsonlaringizni qabul va dargoh aylasin. Endi Namangandan bir kishi 2000 rubl ehson qilib, o'g'illarini o'qishlariga, o'qishga kirishligi uchun siz u bizlardan duo so'rayaptilar. Mana duo so'raganlar juda ham ko'p ekan. Mana shularni ham farzandlari salomat o'qishga kirib, eng oldi grantlarga kirishligini Alloh azza va jalla nasib etsin. Qashqadaryo viloyatidan Matonatxon opamiz bor ekanlar. Mana shu Matonatxon opamiz qizlari Azizaxonni o'qishga salomat eng birinchilardan bo'lib kirib ketishliklari uchun Uzcard'ga 50 ming so'm ehson qilganlar. Opamizni ham qizlari tez fursatlarda ilmi toliba bo'lishliklarini Alloh azza va jalla nasib etsin. Yana bir kishi masjidga 100 ming so'm ehson qilib ketibdilar. Masjid xodimlari olib kelib berdilar. Talablarni eng afzallarga mehribon Robbimiz o'zi yetkazdirsin. Yana mana shu qishloqdan alohida vassaliklarda ehson qilib tashab ketdilar. Bundan tashqari Paxtaboddan bir hojayamiz borlar. Alloh umrlarini ziyoda qilsin. Juda havas qildik. 3ta o'g'illari bor ekanlar. 2ta o'g'illari umra safariga borib kelgan ekanlar. O'zlari ham xudo xolasi yaqinda umraga borishar ekanlar. Mana shu Paxtaboddan Paxtaboddagi joylarda 3ta o'g'illari bilan birga kelib, riyo bo'lib qolmasin deb o'zlar o'sha o'g'illari ishlashib, hamda o'zlari onaga mehribon 100 dollar ehson qilib mana shu joyga ishlatib yuborishligimizga siz u bizlardan duo so'rayaptilar. Alloh rozi bo'lsin. Ko'p marotaba hajlarga borishlikni, umralarga borishlikni va farzandlaringizdan rohatini ko'rishlikni Alloh nasib qilsin va juftlari Rossiyada ekanlar, safarda ekanlar. Mana shu juft halollarni haqlariga ham alohida inshaalloh duo qilib qo'yamiz ekan muhtaram azizlar. Mana azizlar, qancha insonlar turli xil niyatlarda siz u bizlardan duo talabidalar. Ayamasdan Uzcard'lar bo'ladimi yoki bo'lmasa Hana Bank bo'ladimi yoyinki bo'lmasa boshqa Sberbank bo'ladimi yoki olib kelib berish bo'ladimi yo nomiga pul jo'natish bo'ladimi, hammasini a'lo darajada bajaryaptilar. Hali bizda ham nomimizga kelgan xudo xolasa pullar bor, uni inshaalloh olganimizdan keyin alohida duo qilib qo'yamiz. Alloh yer yuzini turli joylardan turib ehson qilyap turgan azizlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu o'rinda azizlar, bu oson narsa emas, ehson qilib shunchalik ehson qilyapsizlar. Hali nomlari qancha zikr qilinmaganlar bor. Ana hozir hisobotini qilib ketyapmiz, lekin nomlari qancha zikr qilinmaganlar va hammasini ommatan qilib bir Qur'on o'qiylik. Agar qarshi bo'lmasalar, hech kim qarshi bo'lmaydi. Bir Qur'on o'qib, Qur'oni Karimdan keyingi duolar inshaalloh ijobat bo'ladi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مهربان ربمس أولو درقاه لرد وزينين معتبر كلام شريفين تلاوات قلند ازلردن قبول ايلا Hosil bo'lgan samara hisoblan shu diyorlardan, manzil makonlardan umidvor bo'lgan, bizni kuzatib turgan aziz obunachilarimiz taraflaridan yashab o'tib ketgan, qancha-qanchalarni mana ihson qildilar, sohibi ihson bo'ldilar. Hamma ihson qilib turganlarni va kuzatib turganlarni va xizmat qilyap turganlarni hammalar tomonlaridan avvalambor janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'zi muboraklariga tuhfa bo'lib yetib borishligini va vujudlariga sabab bo'lib dunyodan o'tgan ota-onalari, ajdodu jaddodlari, hech aqrobalarining ruhoniyatlariga yetib, qabrlari nurga to'lib yotgan manzil makonlari jannat bog'laridan bir bog'cha bo'lishligini, kalomingda nuri qabrlarni doimiy munavvar bo'lishligini o'zing nasib umiyassar aylagin. Xususan qolmish hayotlariga uzoq umrlar ber. Mana nomlari qanchalarni zikr qilindi, maqsadlardan ham xabardorsan. Qanchalari pinhona holatda ihson qilyaptilar. Bularni hammalarini niyatlarini o'zing ko'rib bilib turibsan. Niyatlarini afzallarga yetkizdir. Kalomingda haqqi hurmati duolarimizni mustajob ayla. Ko'plari safarda yuribdilar. Safarlarni doim xayrli qil, barokatli qil. Safar mashaqqatidan panohingda saqla. Katta daromadlarga ega bo'lib, yuzlari yorug' bo'lib, bu bergan ihsonlari eng kamida 1000 barobar bo'lib qaytadan o'rinlari to'lishligini va qiyomat sahrosida boshlarga soyabon, qo'llarga esa dastkira oxiratlardan jannat kirishga vasila bo'ladigan, gunohlarni kechirilishiga sabab bo'ladigan ihsonlardan bo'lishligini Alloh o'zing nasib umiyassar ayla. Biz azizlarimizni o'zing rizoliging uchun yaxshi ko'ramiz. Mana shu yaxshi ko'rgan muhabbatimiz sabab hammamizni jannatga kirishligimizni nasib etgin. Xususan ichlarida qancha-qanchalarni otalari, onalari bemor bo'lib yotganlarni o'zing dardlariga shifoi komila, shifoi ojalalarda ato ila. Jarrohlik amaliyotlaridan sog'ayib yuzlari yorug' bo'lib yurishliklarini ham Alloh o'zing nasib et. Qanchalari farzandlarini ilmli bo'lishligi uchun, ham diniy ham dunyoviy ilmlarni mukammal egallashligi uchun oliygohlarga, madrasalarga hujjatlarni taqdim qilganlar, ularni hammalarini Parvardigora o'zing yuzlarini yorug' qilgin. Imtihonlardan o'tib, kelajakda dini islomga xizmat qilishliklarini Alloh o'zing nasib et. Farzandlarini esa baxtli, saodatli qil. Kelin talabidagilarga soliha kelinlarda ato qil. Yaxshi kuyov talabidagilarga solih jufti halollarga farzandlar nikohlanishliklarini Alloh o'zing nasib et. Munosib quda andachiliklar rishtalari qiyomat kunigacha davomli bo'lishligini Alloh o'zing nasib et. Rizq talabidagilarga rizq talab o'zing ziyodalik ato ila. Dehqonchilik, bog'roq, ekin tikil, savdo tijoratlari, tadbirkorliklari ham faizdek barokatli bo'lishligini o'zing nasib etgin. Yuzlangan balolarni, ihsonlarni haqqi hurmatdan daf qilgin. Shikastali ofatlardan panohingda saqlagin. Hammalarni hoji haramayinlardan bo'lishliklarini Alloh o'zing nasib umiyassar ayla. Hammalarni ikki dunyo saodatiga o'zing musharraf aylagin. Hammalarimizni Parvardigor Rasululloh alayhissalomning shafoatlariga noil bo'lishligimizni o'zing nasib et. Qancha kunlardan beri biz yig'lasa yig'lab, kulsa kulib, xursand bo'lib mana shu joylarni obod bo'lishida yana xizmat qilyap turgan, ihson qilyap turganlar sabab mana shunday go'zal inshootlar bo'lyapti. Ularni Parvardigona o'zing darajatlarini, martabalarini yuqori qil.
o'zing talabi maqsudlarni afzallarga yetkazgin. Seni g'oyibing, xazinang, keng parvardigona har birlarini niyatlariga yarasha ajrlarga o'zing egador bo'lishliklarini nasib umiyasaraydi. Va sallallohu alayhi va alihi sayyidina va nabiyina Muhammad va ala alihi ashabi ajmoin rahmatika ya. Alloh rozi bo'lsin barchalaringizni azizlar. Sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Ya kesinlar, kesinlar yoppasiga. Yo, nimaga kuttirar? Shetdamiz. Assalomu alaykum. Hazrat bo. Onlayn. Sizde ulug' zotlar kelgan kesirlarga. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Qalaysiz? Alhamdulillah. Ey kesirlar, alaykum assalom. Kelinglar, alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Tugimisizlar? Sihatlar zo'rmi? Charchamisizlar? Issiqlar. Rahmat, alhamdulillah. Elyorjon qalay? Rahmat domla. Mazza zo'rmi? Sizimiz virus yuqmaydigan. Ha, virusda qolamiz. Antivirus deydi uni. Chalmayasizlar, qora ketsizlar. Alloh ziyoda qilsin ilohim, qabul qilsin inshaalloh. Yo'g'ingiz yaxshimi? Ha, alhamdulillah yaxshilar. Hammalari zo'r, alhamdulillah. Ha, aytsakmi, yo'g'ingiz zo'rmi? Qumloqda. Ha, ha, ha. Oldi, oldi. Alloh ziyoda. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi mahal. Ha, rahmat Allohga shukr. Sog' bo'linglar. Xudo shifo bersin. Shifo bersin ilohim. Sher duoingiz olib ketay. Alloh rozi bo'lsin. Najot kemasiga biz ham birga qolaylik deb. Har kuni kuzatib boramiz. Na xudo xolasa, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Ikkita mukammal tayyor, uchinchisi ham xudo xolasa tayyor. Ikkitasini sa 5ta tayyor ular. Ikkita qolyapti. Inshaalloh. Ikkita. Kecha kuni yo'q ekansiz, akam bilan kelgandik. Qora akam shunaqa deyishib qolgandi biz ham. Muxlisizmiz sizni. Alloh rozi bo'lsin. O'g'ilchani haqiqatiga boruvdingiz, o'zingiz duo qilib bergansiz. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi mahab. Rahmat, alhamdulillah. Biz ham mana ibodatdamiz, mana shu ihson orqasidan, ibodat orqasidan kam bo'lganmiz. Yo'q, mana Allohga shukr, o'shanga davra shashib-shib kelgandik akam bilan. Yashasinlar, rahmat. Mana endi yana qaytadan opacham bugun haqiqa qilib qolishdi. Uch ko'prikda o'shani o'tkazib, bugun borib kela olmay emas, dadamni ham yetib qoldim. Mayli, masa birga borib kelamiz. Bizni ham yaxshi qilibdilar-da. Dadam ham mana ancha yaxshi bo'lib qoldi, hikmatda shatirasi bo'ldi. Sog' bo'ling doim. Bolalarni baxtiga. Eshitmay qolganlarsi. Endi Xudo xolasi hojiga yozib qo'ydi. Duodamiz endi Xudo xolasi. Alloh niyatlaringizga yetib borib inshaalloh xizmatlarini. Ha, mana. Sentyabrdan Xudo xolasa avgust o'tadi. Sentyabrdan O'zbekiston hojilari tayyorgarlik boshlandi hozir Xudo xolasi. Inshaalloh. Sekin-sekin yana shunaqa qilib o'zi ancha muddat o'tib qoldi-da. Biz ham kechanda akamga ehson tashlab ketavdim, borsangiz berib qo'yarsak deb ketaverdim. Keyin kecha yana kuzatib qolavdim, eshik derazalar deb qolavdingiz, bo'lmasa yana jiddiy qo'shirdi. O'sha bitta uydagini derazalarni ko'tarib qolay deb biz ham. Biron qilib qo'yay deb kelyapmiz-da. Alloh ziyoda qilsin, rahmat. Xudo berib, hali derazachimiz ham mana yetdi. Har birini aytyapmiz, o'lchab kirib ketasiz deb. Hozir bosh 2 kundan keyin degan, endi ertadan boshlay Xudo xolasi. Bitganini shunday qo'yib, nima qilib ketaveradi. Odamlar ehson qilganini ko'rib, biz ham zavqlanib, biz ham shunchalik qilaylik deb inshaalloh mana kelyapmiz Xudo xolasa sekin. Odamlarga hasanat. Berib qo'yasan. Rahmat, Alloh qabul qilsin ehsonlar. Alloh ziyoda qilsin. Amin. Ya Rabbal alamin. O'zingizni muborak ana shunday ishlaring uchun, sen rozi bo'ladigan amallar uchun qilgan bu birodarlarimiz ehsonlarini qabul dargohingizda. Amin. Birlarga ming, minglarga behisob qilib qaytadan o'zing to'ldir. Yuzlangan balolarni tepalardan daf qil. Bemorliklarga shifo kulliyalar ato ayla. Amin. Yo'llarni haj sari, qadamlarni hidoyatda sobit qil. Hajlarga borib, hojota, hojonalardan bo'lishni oilaviy nasib etgin. Ukamizda ham fadar buzrukvorlarga, volidalarga qilyap turgan xizmatlardan o'zing rozi bo'l. Ko'p yillar salomat bo'lib, duolarni olib, xalqimizda ham duolarni olishlik baxtiga muyassar qil. Nasl zurriyotlardan muttaqin bandalarini adotlarini qiyomat kunigacha davomli qil. Hammalarimiz birgalashib mana shu najot kemasida Rasululloh alayhissalomda atroflarida jamlanib u kishini rozi qiladigan sof ummatlardan bo'lishligimizni, hidoyatda haq, hidoyatda sobit bo'lishligimizni hammalarimizga Alloh nasib etgin, rahmat. Alloh akbar. Alloh qabul qilsin, salomat bo'lsinlar. Hammalardan rahmat. Sog' bo'lsinlar, sog' bo'linglar. Rahmat. Hammasin.
Yani buamız vardı. Ha, tüşkanı kıynalışadı. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Kaleysiz, sıkatlarınız yaşlı mı? Mızalarınız yaşlı mı? Sağ olasınlar Allah'a ziyadaksız, sağ olun. Yaşlı kıynalmayı ki valdınız mı? Barakallah, rahmet sizge. Şunçalık itibar mı lan ki geliniz için? Eke yigirmem. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Şükür, kurdu, emmiyerde. Bu mu kanlı mı? Ermiyede bu mu gelmişsiniz? Kayıtta diyorsunuz? Ukrayna'da. Şükür, kurdu. Sıtırat kedi ama kayıtta da. Hayır, radyo gelme. Yendi mi? Yendi mi? Yendi tuttu mu? Hatıra ya bakalım. Hatıra kuşlu dedem de, hatıra kuşlu. Yani, hizmet daşım de yaptı, 64'lü. Haydar Fadılcan. Ekem var, ekem bana bu kadar olsun. Ekeleri var, ekesi. Okşaydı da, okşaydı. Hadi ekem gördü, işke salıydı ekemizi. Okşaydı, okşaydı. Bu şalamla kemdi ortaya alıp. Ne yaşın akamı? Şalamla kemdi, ilham akamla değil. Harakimiz birodarimizdan beri varışıyordu. Ben şimdi dua koyayım sağlara. Barakallah, amin. Şu birodarınızdan hem tanıcılarını selamet kısın. Amin. Parvardigar bana. Özün yolundan razı olaydıken dostlardan bulup kemal tapışınlarını Allah nasip etken. Amin. Oylagen barca niyetleri yetkizdirgen şikestelilerden panahine sağlar. Hanadollardan kelamını nurunu uçurmayın Allah. Allah hekber, rahmet. Barakallah, Allah razı olsun. Hamileden. Allah'a tasarlar. Hoş geldiler. Rahmet. Allah'a emanet. Abi rahmet. Yaxşı günlerde görüşelik. Kursançılı yıllarda. Hoş geldiniz. Ayıp kol yaptınız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Güzel mi? Güzel mi? Ayıp kol açtık. Siz de böyle ben mahvey kılaz ha? Ha? Böyle ya. Yaxşı mısınlar ahir? Tınç mısınlar? Ha tınç mısınlar? Ya, savalım var. Ha, hani. 11 bin insan pul kurtarıştı hükümete. Ya, onaka. Nasıl? Bizde, ya, şeriatta onaka bunu onca kurtarsın degen hükümet yok. Kança kadır olsa. Şu, nimanı, en kemaligi, bitti, miskindi nimesi dedi, toy işi. Hazır günde oşa 11 binge, 10 binge doğru kilitti, oşanı çıkar o gendirdi. Hiç olmazsa şu naka basın degen. Tam miskin toysin deydi de. 11 ming so'm. Yillik o'zgarib turibdi. Ha, shunaqa. G'alib bahodirlarda yo'liga shunaqa temirlab pulni yo'liga. Yo'q, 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 unaqa gap yo'q. Unaqa gap yo'q. Shariatda ihsonda cheklanmaganda buni uncha kam qilib bo'lmaydi, ko'p qilib bo'lmaydi degan narsa yo'q. Ko'ngildan chiqqan hisob. Unchada narsa qilib bo'lmaydi degan narsa yo'q endi. U ko'p nimalarga kirib qolganda. Hali, hata alışlı işe ustaz razı kılıçta indi o. Tegide, ustaz razı kılıç var indi şeriatta. Biz oylavi, ayamda ustazlar vardı. Hmm. Tanseyiz kerek, bu aydadan Rabia Hacan'a digen. Hmm. Onu beş arıqda yakka tuttu, Molan Haneke digen. Hmm. İşte o şu insanlardan kola gelmiz biz. Tamam. Şahırlarımızda. Pata yılda bir pata kaptıramız. Şunlarsa bu içe... Yani duasını alıp koldan gelse hizmetini kılış şeriatta var. Lekin o şahaligi urfga aylantirib olmasdan qachon qodir bo'lganda nima qilib qo'yish şeriatta bor narsa. Lekin urfga aylantirib bo'lmaydi, odatga aylantirib. Şu ustoz rozi qilish ma'nosida bor. Lekin xursand qilish, rozi qilish, o'zi hadya bersa xursand bo'ladi-yu bir-biriga. O'sha ma'noda aytilgan. Endi u ilmda, hunarda oxiri chegarasini, dunyoni hamma narsani sarflab ham o'rniga to'ldirib bo'lmaydi endi. Aholi qudrat aliga aytgan hadya ma'nosida bor endi shariat. Alloh xudo xolasa, Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar ilohi. O'xshaydi ekan nomer. Ha, nomer. Nomer o'xshar ekan. 94-yilimizda yashaymiz. 94-da. Yaxshi, yaxshi. Turki qolib o'rganmiz degan. Bizam endi og'ir o'rdi, yilimiz
Hayır. Allah razı olsun. Sağ olun oylar. Seferler hayırlı olsun. Yaxşı yetib oylar. Rahmat. Allah razı olsun. Ha, keliyat sekin. Sekin. Vay vay vay. Var mı sizlerden firma kim var o'zi? Ha, bo'ldi. Ko'raylikchi bir. Salomat oylar. Sağ olun oylar. Aziz aka ukalar, opa singillar, mana ko'rganlaringizdek Toshkentdan birodarlarimiz kelib 1 million 350 ming so'm berib ketdilar. Mana yana bundan tashqari shular bilan birga kelgan toshkentliklar savob topib ketib qolavermasin, biz ham ozgina bo'lsa hissa qo'shay deb Elyorjon ukamiz ham mana 500 ming so'm ehson qildilar. Alloh ehsonlarini qabul qilsin. Alohida azizlar duo qilib qo'yasizlar, mana ustalarimizdan ham Alloh rozi bo'lsin, harakat qilishyapti. Shahardan kelgan akamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Shahri azimdan kelib mana ustalarimizga astoydil xizmat qilib, ularga gancha hasharda qatnashyaptilar. Hammalarimizga mana shunday maqomlarda Alloh azza va jalla nasib qilsin. Shirali bobo. Hali siz Shirali bobo. Burada yurib, qani endi biz ham orzu qilganlar bor, endi hamma hali shayton alayhillarga hajda tosh otishda ham ko'p haligi yaramaydigan ayollarimiz bo'ladi, yosh ulug'lar bo'ladi. O'shalar nomidan biz endi otib kelaveribdi nomini aytib. O'shanday azizlar bu xayrli ishga, ibodatga mana siz azizlarni, ya'ni o'sha musofirdagi hamma opa-singillarning nomidan g'ish ketdi mana. Bismillah. Mana Shirali bobo vakili bo'lib qo'yib berishadi. Usta bo'lganimizni o'zimiz qo'yardik. Bismillah. Ancha ham obunachi iqrovimizda obunachi bo'lgan aka uka opa singillar hammasini Avstriyadan ham, Amerikadan ham, Rossiyadan ham hammasini nomidan ketyapti azizlar. Alloh ajrini beraveradi. Alloh shunaqa sahiy zot. Niyat bo'lsa bo'ldi. Najot uzni nomidan ham qo'yib yuboramiz. Mana Najot uzni nomidan mana ketdi mana Najot uzni nomidan. Ana endi Anvarjon Oxunovni nomidan. Oxunov tovidan ham ketaveradi bizni. Ana. Oxunov tovini obunachilar nomlaridan ham ketdi mana. Boburjonni obunachilar nomidan ham ketdi mana. Qo'ydan solaymi? Bo'lmasa muhtaram azizlar, o'sha biz yaxshi ko'rgan blogerlar, Mansurbek uzni nomidan obunachilar va o'zlarining nomidan kelyapti. Shoyat Mansur aka mana shuni ko'rib bir kelib yuborsa. Ketdi mana Mansurbek uzni nomidan va obunachilar nomidan. Endi ketdi Qoraqalpog'istonda yurgan Yaxshilik Sari, Sardorbekning nomidan va obunachilar nomidan. Ana endi bu Xotamjonning nomidan, Dalina Tova va obunachilar nomidan. Hammasiga savob yozilsin. Ana yana ketdi inshaalloh Ismoiljon aka ana nomlaridan va obunachilar nomlaridan. Boburjon vlogni nomidan va obunachilar nomidan. Endi bu yana ko'proq obunachilar bor, 500 mingni oshib Oxunov tovidan yana. Mana Abdumalikning nomidan. U ham yaxshi xizmat qilyapti. Va obunachilar nomidan. Qani bismillah. Qolgan ana hammasi xizmat qilyapti turganlar nomidan, obunachilar nomidan. Alloh sahiy zot shunaqa bitta g'ish qo'ysak ham minglagan savob berilaveradi. Juda ko'pchiligi qani endi bitta g'ish qo'ysam degan orzulari ko'p. Shuning uchun o'shalarga savob yozilsin deb Thank you.
eng asosisi qolib ketdi. Haligindan kelgan iymonli qalblar kanalini a'zolarini, obunachilarini va o'zlarining nomlaridan, singillarimiz nomlaridan ham ketdi mana. Ha, iyi, albatta. Ko'pchilikda nomi zikr qilindi endi azizlar, Alloh barakasini beradi ana. Hech kimga armon qolmaydi endi. Mana shu yer yuzidagi hamma mo'min musulmonlar nomidan. Endi yana bittasi qoldi. Bizlargacha yetib kela olmasdan xizmat qilib o'tgan umidvorlarimizning nomidan ham ketyapti endi. Ana. Ulardagi alohida ularga ham tuhfa bo'lib yetib borsin. Ana. Hava. Ana aziz obunachilar, aka ukalar, opa singillar, barcha musulmon opa singillarimizda nomlaridan o'sha musofirda yurgan aka uka opa singil hammasini hamda hamma yaxshi ko'rgan blogerlarimizni o'zlari va obunachilar nomlaridan hatto o'tib ketganlarimizni ham nomlaridan xolisa g'ish qo'ydik. Allohning karami keng. Inshaalloh hammamizga savob yozilsin azizlar. Muhtaram aziz aka ukalar, opa singillar, Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Mana ishlarimiz jadal ketyapti. Har bir narsaning ibtidosi bo'lganda intihosi ham bo'ladi. Shuning bilan siz azizlar bilan xayrlashadigan vaqt soati yetib keldi. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Biz sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Yana siz azizlarimdan g'oyibona didorlashguncha, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.